firavn va shayton o'rtasidagi suhbat firavn allohning eng katta dushmani hatto shaytondan ham kattaroq chunki shayton men ilohman demadi ammo firavn men sizlarning oliy robbilaringizman dedi u mana shu jirkanch gapini aytgan vaqtida shayton kechasi uning uyiga keldi firavn o'zining yotog'ida yotar ekan shayton uning eshigini taqillatdi shunda firavn kim u taqillatgan dedi shunda shayton ey kazzob eshikni och men xudoman deysanu eshigingning ortidagi kimligini bilmaysan dedi keyin fir'avn eshigini ochdi shayton ichkari kirib ikkisi uzoq suhbatlashdi fir'avn shaytonga allohga sendan ham ko'ra osiy maxluq bo'lmasa kerak a dedi shayton ey maluun aslida sen mendan ham ko'ra osiysan chunki sen xudolikni ham davo qilding men allohga osi bo'lsam-da uning robbim ekanligini e'tirof qilaman dedi keyin Firavun ey shayton unda Allohning ikkimizdan ham ko'ra yomon ko'radigan bandasi yo'q ekan da de, degan edi shayton bor sen xavotirlanma chunki ikkimizdan ham ko'ra Alloh yomon ko'radigan bandasi bor u hasadgo'ydir ya'ni Alloh uning o'ziga bergan ne'matlariga qanoat qilmasdan boshqalarning ishi rivojlanib boyib ketayotganiga ichi yonadigan bandasini olloh sen bilan mendan ham ko'ra yomon ko'radi dedi